Assalomu alaykum aziz do'stlar. Kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Shukr ta'ziya izhor etamiz. Marhum san'atkor Shuhrat Qayumovning ayoli ham vafot etdi. Bu haqda uning kelini inson hech kimni qattiq sevishi kerak emas ekan deb post qoldirdi, deyiladi xabarda. Bu hayot seni menga berdi. Kanalimiz nomidan marhum va marhumaning yaqinlariga chuqur ta'ziya izhor etamiz. Siz ham duo qilib qo'ying aziz kuzatuvchilar, ikkisining ham joylari jannatda, oxiratlari obod bo'lsin.